3000 so'mga aksiyada водолазка larimiz desam, ishonasizlarmi, ishonmaysizlar, chunki bizada hech qachon bunaqa qimmat narxda водолазка lar bo'lmagan. A 30 000 so'mga mana shu ikkalasi desam, ishonsanglar bo'ladi. 15 000 so'mdan aksiyada водолазка larimiz, 15 000 so'mdan bo'lsa лосина larimizni xarid qilsanglar bo'ladi. Nima uchun bolajonlarimizga водолазка larimiz juda ham qulay? Sovuq kunlarda bolajonlarimizni bo'ynini sovuqdan bemalol himoya qila oladi. Bolajonlarimizni bemalol issiqqina saqlaydi, terlatmaydi va badanlarga allergiya bermaydi. Matosi cho'ziluvchan, bolajonlarimiz harakatlari uchun juda ham qulay. Bo'yin qismlari ham tortib kelmagan, bemalol bolajonlarimizni boshlari kirib chiqadi. Matosi yuvganida ranglari o'chib, yomon bo'lib ketmaydi. Размер lari 1 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimiz uchun to'g'ri keladi. Undan tashqari, qizlarimiz uchun лосина larimizni ham 15 000 so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Sifati yaxshi, ortiqcha bezaklarsiz, faqatgina однотонный rangda olib kelganmiz. Matosi cho'ziladi, bola o'tirib turishga umuman qiynalmaydi. Bellaridagi rezinkalari ham ortiqcha qisib yubormaydi. Лосина mizdagi bezaklar matoga tikilgan, yuvganda ko'chib ketmaydi. Размер lari 2 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan qizlarimiz uchun to'g'ri keladi. Va ushbu narxlarda 11 ta do'konimizdan faqatgina aksiya kunlari 3 kun, 20, 21, 22 dekabr kunlari xarid qilishingiz mumkin.